Xabar qilganimizdek, prezident ta'lim muassasalari agentlik tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar o'qituvchilari uchun o'quv dasturiga asosan yangi o'quv yili oldidan seminarlar tashkil etilmoqda. Andijondagi jarayonlardan muxbirimiz xabar qiladi. Ma'lumot o'rnida Andijon viloyatida prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi 13 ta yangi ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil qilindi. Bu maktablar aniq va tabiiy fanlarga ixtisoslashtirilgan. Respublika agentlikdan kelgan mas'ul xodimlar kunni birinchi qismida agentlik tizimidagi maktablarni turlari, ulardagi baholash tizimlari, pedagog kadrlarga qo'yilgan talablar, pedagog kadrlarning imkoniyatlari, sinflarda turlari haqida to'liq ma'lumotlar berishyapti, savollarga javoblar beryapti. Kunda ikkinchi qismida esa fanlar bo'yicha shobalarga bo'linib, ularga yangi metodikalar, zamonaviy fanlarni, zamonaviy o'qitish uslublari haqida mutaxassis trenerlarimiz mashg'ulotlar olib boryapti. Bugungi kunda viloyatdagi ixtisoslashtirilgan maktablarga 347 nafar pedagog tavsiya qilingan va 207 nafar zaxira kadr sifatida ro'yxatga olindi. O'tkazilayotgan muloqotlar, seminar, treninglar va mashg'ulotlarda malakali mutaxassislarning tavsiyalari berilyapti. Yangi o'quv yiliga tayyorgarlik va mashg'ulotlarni amalga oshirishda yangi innovatsion usullardan foydalanish seminar treninglarning bosh maqsadi bo'ldi.